Salom do'stlar, siz Lutbashov kanalini tomosha qilyapsiz. Kamera qarshida esa Kamin Abdulvohid. Yangi har doim bo'ladigan yangi videolarni ko'rsatib o'taman. Do'stlar, sizlar bilan bugun men uy jihozlari, uy mebellari, uyga ishlatiladigan hamma maishiy jihozlarni ko'rsatib o'taman. Qani unda biz boshladik. Mana do'stlar, bu yerda ajoyib Samsung kompaniyasidan xolodilniklar. Samsung kompaniyasidan juda ham katta bahaybatli. Şuradan ana narxi 5 milyon 500 ming so'm. 5 milyon 500 ming so'm. Ha, bunisi 5 milyon 400 ming ekan. She'rdan kelib ko'rib olsangiz bo'ladi. Mana ichini ham ko'rsatib o'taman. İçi mana ikki pastki etaji. Mana pastdagi muzxonasi. Dahshat. Yopilishlari ham kummali bu yopilishigini yopilishda yumshoq qilib. Yoqda xolodilnik, morozelka bor ekan. Yoqda esa konditsionerlar, Artel'dan konditsioner. $3 milyon 200, 4 milyon 200 ming so'm ekan bu Artel'dan 3 yil garantiyasi bilan. Xolodilniklar ham bor ekan. Narxi 3 milyon. Xolodilniklar. Xolodilniklar juda ham ko'p. Do'stlar, bu yerda har xilcha xolodilniklar bor. Har xilcha kelib ko'rishingiz mumkin. Salom do'stlar, kanalimizga obuna bo'ling va yangi videoni o'tkazib bo'lmasligi uchun qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Do'stlar, mana endi sizlarga gazni ko'rsatib o'taman. Uy uchun juda ham ajoyib, har xil, bir-biridan zo'r, bir-biridan chiroyli bo'lgan gazlarni ko'rsatib o'taman. Hozir gazlarni ko'rsatib, turlarini ko'rib o'tishingiz mumkin. Juda ham ajoyib, xohlagan turingizdan har xilchasidan bor va ustiga ham qo'yishga havo tortgich domda yoki hovlida bo'lsa bir-biridan chiroyli bo'lgan gazlar. Hozir narxlarini ko'rsatib o'taman. Mana gazlar 2 milyon 800 birinchi ko'rganimiz. Ikkinchisi 2 milyon 700. Do'stlar, bular shunchaki ko'rsatilib o'tilgan narxlar. Bular kelishtirib, arzonlashtirib beriladi bu gazlar. Birinchisi bu. Mana bu Artel'niki 2 milyon 600 qop-qora chorni. Bular mana shokoladlar 2 milyon 600 gazlar ko'rishingiz mumkin. Mana 4 talik 5 elektrlik cho'tkan. Mana pechkalar ham bor ichida. Hamma qo'shimchalari bilan bor. Buni narxi 1 milyon 520 ming so'm. İkincisi 1 milyon 610 ming so'm. Bular hammasi aytilib prosta yozilgan narx. Bundan narxini kelishtirib beradi. Va 3 yil garantiya. Keling, mana shu yerdan xarid qiling do'stlar. Va mana budjet bob, uyingizga, devorlaringizga mos, har xilcha rangli, bir-biridan chiroyli gaz plitalarni shu yerdan olishingiz mumkin. Bular hammasi Artel'dan 3 yil garantiyasi bilan 1 milyon 930 ming so'm. Bu qizil ham 1 milyon 930 ming, bunisi esa 1 milyon 900 ming so'm. Shu yerdan kelib olishingiz mumkin do'stlar. Sochni va juda ham bu yerda juda ham elektrlik gazlar bor ekan. 2 milyon 300 ming so'm, 2 milyon 600 ming so'm. Ko'rishingiz mumkin. Mana bular esa gaz ustiga qo'yiladi, tutunni chiqarib ketish uchun. Bular juda ham elektron ekan. 900 ming so'm yozilgan. Bular kelishtirib bo'ladi. Bu ham 900 ming so'm. Bular esa xolodilniklar. Bu birinchi xolodilnik 7 milyon 500 ming, ikincisi esa 7 milyon 650 ming so'm. Bular hammasi abonentga. Bular esa menimcha qo'l avtomat kirma shuni yuvishi kerak.
hisob qiladiganlar 660 ming so'm, 530 ming so'm, 450 ming so'm, 430 ming so'm, 450 ming so'm. Misrovka ekan bu oxirdagisi. Mana do'stlar, sizlarga hozir men kir yuvish mashinasini ko'rsataman. Kir yuvish mashinasi bu LG 3 million 550 ming so'm. Bunisi 3 million 600 ming so'm. Ko'rib turganingizdek LG hammasi. Bular to'liq avtomat. 100 ga olsangiz, mana shu yerdan kelib olishingizni so'rardim, mana shu yerdan. Mana bu yerda juda ham 4 million 100 ming so'mliklar ham bor ekan. 4 million 500 ming LG bular to'liq avtomat. Shu yerdan kelib oling. Mana bular Samsungda kir yuvadigan mashinalar 3 million 600 bular kelishib beriladi. Hammasi avtomat. Dahshat ishlaydi bular, hammasi dahshat. To'liq avtomat qilingan. Mana dokumentlari bilan to'liq ochilishlari ham zo'r, sochni, moshna. Mana bu yerda artelniki ham bor ekan, to'liq avtomat. Artelda narsalar ham juda ham hozirda Artelda garantiyasi ham yaxshi ishlayapti Artel narsalari ham. Keling do'stlar, mana shu yerdan kir yuvish mashinasini olib kelsangiz bo'ladi. Mana bu yerda Avalonniki bor ekan, 4 million 700 ming so'm, 4 million 600 ming so'm, 3 million 800 ming. Bular endi kelishtirilgan cho'tka narxlar ortiq. Bular juda ham zo'r. Keling va shu yerdan xarid qiling. Chang yutgich, mikrolovka va mikropechlarni ko'rsatib o'taman. Va chang yutgichlarning eng zo'ri mana shu yerda Artelda. Keling, bu yerda xohlagan firmangizdan, xohlagan narxda, xohlagan tovaringiz bor. Juda ham zo'r. Mana chang yutgichlarni ko'rsatsam sizlarga hozir. Inoz yaxshi olmayapti. LG 1 million 180 ming so'm ekan. Ular chang yutgichlar tepada boshqachalari sochni moshinalar bor ekan. Mikrolovkalar. Mana narxlari. Mikrolovka endi mana shunisini ko'rsak 1 million 100 ming so'm. Bunisi 1 million 180 ming. Bular hammasi yozilgan narx, prosta shunchaki kelib ko'rishingiz va narxini kelishtirib olsangiz bo'ladi. Bu Artelniki. Bu Artelda chang yutgichlar 670 ming, 680 ming kelib narxini kelishtirib olsangiz bo'ladi. Bular duxovkalar. 380 ming. Bunisi yaxshi bo'lsa 830 ming so'm. Do'stlar, mana uyingizga shunaqa olsangiz mana do'stlar, Samsung televizorlardan Samsung televizorini cho'tka televizori, sochni moshna televizori mana ke narxi 6 million 800 ming so'm yozilgan. Bular kelishib beriladigan narxlari. Sani kesam bu ham Samsung'dagilar bu kichkinalar. Buni narxi 5 million 100 ming so'm kelishib beriladigan. Mana do'stlar, Arteldan juda ham katta bo'lgan televizor. Mana O'zbekistonda ishlab chiqarayotgan 3 yil garantiyasi bilan, bunaqa kolonkalari bilan, postavka hammasi bor. Televizorlarda dahshat mana shu. Mana Samsung'da 4K ekrani qiyshaygan sochni moshni televizor, вообще dahshat. Smart televizor bor ekan bular. Bular hammasi, bular Arteldan.
Artel'dan 8 million narxi. Şuradan kelib o'tsangiz bo'ladi. Dizel 5 million 4K. Ular bu 5 millionlik dizel LG ekan. Ular LG'lar. Bu LG'lar 1950. Buni ekran nechigacha? 32 ga 81. LG dizel kачествоsi ham chotki mana ko'rib turganingizdek. Bular Artel. Bu Artel necha pul dedingiz? Artel Smart 1 million 400 ming. 1 million 400 ming so'm bular kelishib beriladigan narxi. Bu yerda maishiy jihozlar, texnikalar, misrovka, mana xohlasangiz misrovka. Men ko'rmayapti narxi 600 ming so'm, bunisi 8 ming ekan. Tifalar, bular hammasi garantiyli. Do'stlar, mana uyingiz uchun juda ham chiroyli bo'lgan ustollar ham bor. Ustollar katta xonangizga qo'yishingiz mumkin. Hamma narsa bu yerda komplekt kelishtirib beriladi. Bu mebelga men telefon nomerini qoldiraman. Ekranga telefon qilib, gaplashib kelib olsangiz bo'ladi. Sochni, mochni, yumshoqqina divanlar. Bir-biridan chiroyli. Narxlar yozilgan, narxlari bilan. Mana narxi bir-biridan ajoyib bo'lgan mebellarning narxlari. Bular shunchaki yozilgan narxlar, kelib arzonlashtirib olishingiz mumkin. Do'stlar, mana bir-biridan chiroyli, bir-biridan ajoyib divanlar kelib ko'rishingiz mumkin. Buni qarang. Вообще шикарный, sochni, mochni divanlar. Do'stlar, agarda videomiz yoqqan bo'lsa, unda like tugmachasini bosing va bizning kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Keyingi videoda ko'rishguncha xayr.